Assalomu alaykum. Hamyurtlar, men Mirzayev Ulug'bek. Esinglarda bo'lsa, o'tgan yili Akbari Hamdon pista ko'chatlarini YouTube'ga qo'ygan edik. 2025-yil, mana bugun 2026-yil 8-mart kuni shu pistalarimizni qolgan mana qismlarini yana YouTube'ga qo'yyapmiz. Bu yil mana ancha katta bo'lib qoldi, ikkinchi yili. Mana o'sha bahoriy mavsumda mana hammasi juda barglarni chiqarishni boshladi, barglarni yozishdi. Mana uzunliklari mana qarichimdan ko'ra yana 20 santimetr baland, taxminan 45 santimetr atrofida ko'chatlarimiz bor. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomerimizni yana qo'yamiz. Bu hozir o'rtacha endi eng pasti 20-25 bor. Uzunlari 45gacha. Mingtaga yetmasa ham, shu hozir qo'limizda bori 800tadan ziyod, 900ta atrofida bor. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqsin. Hammaga yaxshi kayfiyat, Ramazonni yaxshi o'tkazinglar. Sog' salomat bo'linglar.